Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Ko'rganingizdek, Eronning yangi prezidenti Hasan Ruhoniy tinchlik va murosa haqida gapirmoqda, Amerikani hamkorlikka chaqirmoqda. Xo'sh, aloqalarda yangi sahifa ochiladimi? Tahlilchilar bunga baho berishga shoshmayapti, konkret qadamlar qo'yilishi kerak deyapti. Prezident Ruhoniyning so'nggi nutqlari Eron jiddiy diplomatiyaga tayyor ekanini ko'rsatmoqda. U G'arb bilan aloqalarni yangilash haqida so'z ochdi. NBC telekanali bilan suhbatda biz hech qachon yadro quroli ishlab chiqarmaymiz deya ta'kidladi. Ruhoniy G'arb bilan kelishib olish uchun to'la vakolatga ega ekanini ham ma'lum qildi. Ammo dedi prezident, vaqt tig'iz. Eronning yadro dasturi atrofidagi bahslar xalqaro qonunlar doirasida tezda hal bo'lishini istaymiz. Hasan Ruhoniy Nyu-Yorkda BMT minbaridan turib dunyo ahliga ilk bor murojaat qildi. Tinchlik va murosa haqida gapirdi. Eron yangi rahbari g'ayrat bilan ishga kirishgani bilinib turibdi. G'arb ommasi bilan qanday muomala qilishni biladi. Eron hukumati yaqinda Twitter tarmog'i orqali yahudiylarni yangi yili bilan tabrikladi. Yadro dasturi yuzasidan muzokaralarni olib borish mas'uliyatini Tashqi ishlar vazirligiga yuklagan. Shuningdek, bir qancha siyosiy mahbuslarni ozod etdi. Prezident Barak Obamaga maktub yo'lladi. Muhimi, mamlakat oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomeney ham murosaga tayyor ko'rinadi. Ma muxolif bo harakatlar Diplomatik jabhada aqlidroq bilan qadam bosishga qarshi emasmiz. Xoh xalqaro sahnada bo'lsin, xoh ichki siyosatda. Ayrim masalalarda yon berish zarur va to'g'ri hamdir. Bu jasorat talab qiladi. Mamlakat ravnaqi uchun xizmat qiladi. Bir necha marotaba sanksiyalar bilan jazolangan Eron iqtisodiyoti ayni damda og'ir ahvolga tushib qolgani sir emas. Milliy valyuta qadri 50% tushib ketgan, neft eksporti hajmi keskin kamaygan, ammo uran boyitish ishlari davom etmoqda. Islomiy tuzum qanchalik inkor etmasin, G'arb buni yadro qurolini qo'lga kiritishga urinayotganlikda ayblab keladi. Oqoning bildirishchi AQSh va Eron rahbarlari yuzma-yuz muloqot qilishi hozircha rejalanmagan. Ammo so'zlovchi Jekarni bunday imkoniyat borligini rad etmaydi. Prezident Obama Eron bilan ikki tomonlama muzokaraga yo'q demaydi. Shart shuki, Eron yadro dasturi yuzasidan bildirilayotgan xavotirlarga va savollarga jiddiy javob bersin. Bu dasturdan voz kechsin. Lekin Eron muzokara stoliga qaytgan taqdirda ham kelishuvga erishish oson bo'lmaydi, deydi Patrik Klosen. Kelishuv shunday bo'lishi kerakki, Eron yadroviy tadqiqotlardan tinch maqsadda foydalana olsin. Shu bilan birga yadro quroli ishlab chiqarish salohiyatiga ega bo'lmasin. Eslatib o'taman, amerikaovozi.com boy ma'lumot manbai. U yerda nafaqat xabar va maqolalarni o'qiysiz, balki lavhalarimizni tinglab tomosha qilishingiz mumkin. Internet sahifamizda turli mavzularda bloglarimiz bor. Maqul topsangiz, o'z sharhingizni yozing, biz uni chop etamiz. Afsuski, O'zbekistonda saytimizga to'siq qo'yilgan, bevosita efirga chiqa olmaymiz. Lekin muqobil adreslarimiz bor: xalq.me yoki imkon.info. Ular orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Sifon degan maxsus programma mavjud. U blokirovka qilingan saytlarga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Programmani yuklab olishni istasangiz, o'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang, sizga link yuboramiz. Amerika ovozi deb izlasangiz, Odnoklassniki, Мой мир, ВКонтакте, shuningdek, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz.